Assalomu alaykum. Butkul dunyo miqyosidagi musulmon Uyg'ur qarindoshlar. Sizlarga BKK kommunist qo'lda asirlikda turayotgan Muhayyam moldagi Turkiston ayol hamshirlardan salom. Men PKK kommunist kafirlarning qo'lidagi asir hamshirlardan biri bo'laman. Bu qitimqi asirlarni o'z davlatlariga qaytarish tahdididan keyin dunyoning har qaysi joylaridagi jumladan hayoti tas bo'lgan Turkiyada nurg'un samimiy bag'ri yumshoq qarindoshlarimiz bizlar uchun qo'ldan kelishicha toqatning yetishiga yordam qildi. Maylar bo'lsin, mayli ayol bo'lsin, bir qism o'zi yordamga ehtiyojli qarindoshlarmi, jafoliq ishlayotganlarmi, hatto yillardan xotira sifatida saqlayotgan oltinlarni chiqarib, bizlarni qutqizish uchun iymonli, vijdoniy va qarindoshlik majburiyatini ado qilish uchun tirishmoqda. Mushundaq bir paytda xalqning g'amini qilayotgan o'rinlar va yurt cho'nlari bizni qutqizish yo'lida qilgan xizmatinglarni bo'shashtirmasanglar. Alloh rizosi uchun biz ojiz ayol va ojiz bolalar uchun toqatinglarning yetishicha xizmat qilsanglar. Assalomu alaykum. Men Muhayyamoldagi asir hamshiranglar bo'laman. Aziz musulmon qarindoshlar va olim ulamo millat rahbarlari, yurtning kattalari va boylari. Nimaga sukut qilsizlar? Sizlar bilan bir millat emasmidik. Bizni shu zolim tajovuzchi Xitoyga qaytarib bersa, sizlarning vijdoninglar azoblanmasmi? Biz sizlarning qavminglardan iborat hamshiranglar emasmi? Musulmon o'zining qarindishini düşmanga topshirib bermaydi. Sizlarning zimmanglarga azod qilish yuklangan Turkistondagi millionlarcha ojiz hamshirlar bu zulmda engrayotgan bu ichinchlik paytlarda bizlarni Xitoyga qaytarib ketsa, bu butun dunyo miqyosidagi Turkiston xalqiga bir og'ir musibat bo'lmasmi? Assalamualaikum. Bütün dünyadaki Türkistanlık Müslüman qarindoshlar, men sizlarning BKK'ning qo'lidagi asir hamshiranglarning biri. Biz bu yerda nurg'un zulmga uchirdik va endi bo'lsa Xitoydan iborat zolim tajovuzchi Xitoyga qaytarilish xavfiga duch keldik. Agar biz rost qaytarilib ketib qolsak, vijdoninglar azoblanmamdi. Biz sizlarning bir parchanglar emasmi? Sizlarning ojiz-singlaringlar emasmi? Bizni qanday yordamchi tashlab qo'ysalar, qachongacha sukutda tursizlar? Bütün dünyadaki Türkistanlık musulmon qarindoshlar, men sizlarning Muhayyamoldagi asir hamshirlardan biri. Biz hozir tajovuzchilikda, zolimlikda chekidan oshgan Xitoylarga qaytarilish xavfidan qo'rqib, ansizlikda yashmoqda. Hammanglarga ayon, agar tajovuzchi Xitoy qaytarilib qolsa, bizning iffetimiz, nomuslarimiz va hijoblarimiz va ma'sum yetim o'g'il qizlarimiz ham ularning yovuz inson qalbidan chiqqan tajovuzchilikka uchraydi. Assalomu Shunga alaykum sizlardan qarindoshlar. taxtinglarni yetishtirishga Mushu yordam vaqtlarni qilishingizni xayrli qilsin. Biz o'l Muhayyamda PKK askarlarining qo'lida Sharqi Turkistonlik 450 ayol kishi, 1500 kichik bola 1,5 yildan beri asirlikda turyapmiz. Yaqindan buyon biz to'g'risida torlarda har xil xabarlarni anglagan bo'lishingiz mumkin. Sizlar anglagandek ahvolimiz haqiqatan nachar. Necha kun burun cho'ng tekshirish ilib bordi. 10 barmoqimizning hammani bosdik, shulgay oldi, ko'z nur oldi, rasmga tortdi. Hamda har qaysi millatni o'zining davlatiga qaytarish to'g'risida bayonot e'lon qildi va qog'oz shaklida besib Muhayyamning ichiga taqatdi. Bu sababdan bizni Xitoy qaytarib etami degan andish bilan turyapmiz. Qaytarib etmaydi deb kesib aytqilib bo'lmaydiganligi hammamizga ayon. Alloh bizni saqlasin. Aramizda birisi bu yerda ansiraydigan ish yo'q deb yolg'on so'z tarqitib bir muncha qapchilik derdi. Asli shu ayol necha oylardan beri dunyoning taraf-taraflariga yozma, ovozli holatlarda uchur tarqitib, u yerda yetish bo'lmadi degani qanday gap hamda bu? Undaqda Xotandan Fatima acham Hasaka rayoniga doktorxonaga o'g'lini ko'rsatgili aktib 1,5 yil bo'ldi. 1 yildan oshdi. Hozirgacha izdirik yo'q. PKK askarlari shiyalarga setyapti deb anladik. Rabbim bu hadimizni nadil bo'lmasin salomat qilsin. Turkistonlik yana bir qarindoshimiz ehtiyotsizlikdan bir askar ayolning putiga dassivatganlik sababli 4 ayol askar u qarindoshimizning kiyimsiz holatda og'ir darajada qattiq urvatgan. Mushu ish sababli necha kun yetib ketdi qarindoshimiz. Aqsuliq yana bir doktor qarindoshimiz PKK askarlari qo'shnisining xaymasiga bostirib kirganda nemish bo'lgandi deb eshikning yo'chqidan marab solgan sababli askarlar ko'rib qolib Çaşdan tutqancha so'rab elib chiqib qurol bilan qattiq urvatgan o'qarnishimizni, hatto qo'llarim surinib ketgan o'qarnishimizni. Hamda turmasiga elib chiqib 5 oy yetib, lekin shu tekshirish bo'lgan kuni yenib chiqdi o'qarnishimiz. Yana bir urumchilik bir ochimiz bor. 11 yoshli o'g'lini qurolliq bostirib kirib askarlar onasining oldida qattiq urib, onasining tutuvishlarga qaramay, onasining urib, hatto bolasining putida oyoqmi yo'q, yalang oyoq so'rgancha mashinaga ittirib, silib Aç ketgan peti 4 ay oldu. Hozirgacha izdirik yo'q. Ya'ni hech bo'lmadimi?
Yaqında shu tekshirish bo'lgan kuni yana Türkistonlik 3 qarindashimiz hozirgacha kirmadi. Ikkisi suratga tushmadi degan sabab bilan, birisi yetim bola boqdi degan sabab bilan ap qilib hozirgacha yo'q qarindoshlarimiz. Yani shu tekshirish bo'lgan kuni har millatdan bo'lgan qarindoshlarimizdan yurak parlar bo'lgan 11 yoshdan yuqori, hatto yeshi kichik bo'yi egiz o'g'il bolalardan tortib 40 ga yaqin farzandlarimizni tutib oldi shu yerda. Hozirgacha qo'yib bermadi o qarindoshlarni, o farzandlarimizni. PKK askarlari o'ziga o'xshash askar qilib tarbiyalaydigan deb angladik. Alloh saqlasin. Yana hech bo'lmadimi? Bu bolalarchu, bu onalarchu, tutib ketgan ayollarchu, izdirki bo'lmagan ayollarchu, nohaq tayoq yegan qarindoshlarchu. Yana da hech yo'qmi? O'zimizning beshiga musibat kelmasla hech bo'lmadi deb o'ylamdik. Alloh bizni isloh qilib bersin. Mayli duolarda bo'lsin, mayli iqtisod jihatda bo'lsin, yordam qilayotgan shu yaxshi niyatli kishilardan Alloh rozi bo'lsin. Hem ularning mol-mulklariga asillab barakat versin. Maqsad qarindoshlar, bizning yo'limizni qilayotganlarning keyindan toptani qilishinglarni emas, fitna qilishinglarni emas, ularni qo'llashinglarni umid qilamiz. Ali Akbar damollamning chaqiriqiga yaqindan ovoz qo'shishinglarni so'raymiz. Mushu ish sababli damollamga qilayotgan haqoratlarni angladik. Bu aniq bizga yordam qilayotganlarning oldin to'sishdan boshqa ish emas bu. Ali Akbar damolam avatgan 2500 dollarni topshirib oldik biz. Hoziraqda bo'lsin 95 qarindashimizga taqitib berdik ichida. Yani bir qismi kelyotdi inshaalloh. Salomat qo'limizga olsak, uni tarqitamiz inshaalloh. Qarindoshlar, hech kimning bu asarlikda sabit turg'isi yo'q. Hammamizning bu yerga zulmdan qutulib chiqatkisi bor inshaalloh. Rabbim bizni bu asarlikdan o'z rahmati bilan va fazli bilan xayrli bir shaklda qutqazsin inshaalloh. Sizlarni Alloh rizoligini ko'zlab qilayotgan bu yaxshiliklarni to'xtatib qo'ymasanglar qarindoshlar. Biz bu yerdan Allohning yordami bilan, sizlarning kuch chiqarishinglar bilan sabablik asarlikdan qutulib chiqib ketsak, Alloh taolo bizga sizlar sabablik yordam bersin. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin qarindoshlar.